Швейцарияның Credit Suisse компаниясының түзген рейтинге көре, Америка Қошма Штатлары армиясы жаһандағы армиялар ішінде бірінші орында тұрарған. Америка Қошма Штатлары армиясының бюджеті 601 миллиард долларын тәшкил етіп, Askerlar sonu 1 milyon 400 mingtaga yetarkan. Amerika Qo'shma Shtatlari armiyasida 13842 ta harbiy samolyot va 72 ta suvosti kemasi mavjud ekan. Shu kabi eng chiroyli va qiziqarli faktlarni Turfa olam hozirgi videoroligida sizning e'tiboringizga taqdim etadi. Yer yuzida qisqa vaqtning ichida eng ko'p odamni bu olamdan ketishiga sabab bo'lgan zilzila 1556-yilda qayd etilgan. Endi aniq faktlarni keltiramiz. 1556-yilda Xitoyning Shensi provinsiyasida yuz bergan zilzila 2,5 soatning ichida tasavvur qiling, 830 mingta insonni bu yorug' olamdan erta ketishiga sabab bo'lgan. Mazkur zilzila haqidagi yozma ma'lumotlar hech bir o'zgarishsiz bizning davrimizgacha yetib kelgani alohida diqqatga loyiqdir. Yer yuzida eng ko'p sotiladigan kitob bu diniy kitob sanaladigan Bibliya hisoblanib, statistik ma'lumotlarga qaraganda har daqiqada sayyoramizda 50 ta Bibliya kitobi sotilar ekan. Ushbu kitobni ingliz tiliga birinchi tarjima qilgan inson bu Miles Coverdale bo'lib, u mazkur kitobni 1535-yilda ingliz tiliga tarjima qilgan ekan. Irlandcha raqslarning mohir ijrochisi, raqqos va xoreograf Michael Flatley bir emas, ikki karra Guinnessning rekordlar kitobiga kirgan ekan. Birinchi marta u 1989-yilda eng tezkor oyoq sohibi sifatida 1 daqiqa ichida 28 ta zarbni raqs davomida yerga urgani bilan kirgan bo'lsa, ikkinchi marta 1 daqiqada 35 ta zarbni raqs davomida yerga urgani bilan 1998-yilda Guinnessning rekordlar kitobiga kirgan ekan. Ayni damda Michael Flatley'ning oyoqlari 40 million dollarga sug'urta qilinganligini sizga ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz. Britaniyalik qo'shiqchi Pete Burns lablarini plastik operatsiya qildirish uchun Londonning eng ko'zga ko'ringan plastik jarrohlariga uchrashadi. Bu esa uning uchun fojiaviy yakunlanadi. Keyin esa u jarrohni sudga berib, operatsiyaga to'lagan pulini 4 marta ko'p qilib undirib oladi. Lekin uning lablari o'z holiga qaytmaydi. Hozirgi kunda mashhur qo'shiqchi plastik operatsiyadan jabrlanganlar ro'yxatida 6-chi o'rinda turadi. Jahon musiqasida eng yangi va o'ziga xos yo'nalishdagi musiqalarni yaratgan va 21-asrning eng mashhur qo'shiqchilaridan biri bo'lgan Justin Timberlake mashhur yulduzlar bilan uchrashish bo'yicha ham o'ziga xos rekord o'rnatgan ekan. U 1997 va 2001-yillarda pop qirolichasi Britney Spears bilan, keyin esa ya'ni 2003-yilda aktrisa Cameron Diaz bilan, undan ham keyin 2007-yilda aktrisa Jessica Biel bilan uchrashgan ekan va nihoyat jahon shumul shov-shuvlardan keyin 2012-yil 19-oktyabrda Jessica Bielga 2 yillik ayriliqdan keyin Italiyada uylangan ekan. Amerika Qo'shma Shtatlarida pul bo'lsa, aniqrog'i pul yetsa, nafaqat yerni, balki butun shaharni ham davlatdan sotib olish mumkin ekan. Mana isbot. Aktrisa Kim Basinger 1989-yilda Georgia shtatidagi umumiy yer maydoni 7000 metr kvadratni tashkil etadigan Brazilton shahrini hukumatdan tasavvur qiling, 20 million AQSh dollariga sotib olgan. Oradan 4 yil o'tib esa bu shaharni yana davlatga sotgan. Amerika Qo'shma Shtatlarining Nyu-York shahridagi balandligi 443 metrlik 1931-yilda qurib bitkazilgan Empire State Building binosining eng so'nggi qavatidan, ya'ni 103-chi qavatidan Amerikaning 5 ta shtati bemalol ko'rinib tura ekan. Bular Nyu-York, Nyu-Jersey, Connecticut, Massachusetts va Pennsylvania shtatlari ekan. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Yangi va yaxshi ma'lumotlar oldinda.